Allora, per dire. Senga mümkün emas, bor, qayt, sen mümkün emas. Qaytsang-chi. Chekini kameradan olib tushib tarasin, baqlay. Kimda? Siz nasıl yaxshi ko'rasiz, rasmga. Ha, o'zingiz bosib oling, aka, 180 ga ketasiz, mana qara. Nima qildim men buni? Idaras, nima qildim men seni? Qora qilib, yetib ketib o'tdingiz men. Sabr qiling. Nima deb sabr qiling? O'zi baqirmaysan. Qachon baqirgansan qizaloq? Qachon baqirgansan aytgin?